Buranın senisiyle hıyanat kılaman da böyle mi deyin? Hoy var, hıyanat kıyalım yok. Seni mi? Ağabeyi eşimi kılaman da böyle mi deyin? Boğup öldürüp koyman düşün değil mi? O, aldama gel. Bunlar hepsi tuhumat, koy varlarıyım beni. Kim ayıttı tuhumat deyip, sinirim o sözü bile görgen. Yakışlar soruların. Manyak hala, yapır. Koy var. Oldu. Foto. Uzlarıyım, bu nasıl kırdanıyım. Ne gelin? Burunu! Koy var! Buranın sinisiyle hıyanet kılış şuna kabul eder. Bir geçer sakıma gel ben. Ne geçer mi sen? Bir narsani o'ylab qoldim-da. Nimani? Shu sendan ajralib qolsam. Nima? Dedim. O'ylab gapiryapsizmi? Bu nima deganingiz? Rosti, bu tomondan otang qarshi, bu tomondan nima rost? Biz umuman boshqa-boshqa odamlarmiz, bilasanmi? Yo'q, men esa bir xilmiz deb o'ylayman. Sevar, bilasan-ku. Otang bizni to'yimizga hech qachon rozilik bermaydi. Shularni o'ylab ko'rishimiz kerak, Sevar. Sen meni tashlab ketmaysanmi? Hech qachon. Unaqa demay. Biz bir umr birga bo'lamiz. Eshityapsizmi? Hech qachon tashlab ketmayman. Lekin baribir qanaqadir gumon qalbimni har kun tirnuvradi. Nimagadir sendan ayrilib qolgan deb o'zimni his qilaveraman. Biz bir umr birga bo'lamiz. Tushunyapsizmi meni? Alo. Xo'sh, patentni qo'lingga tushqazishdimi? O'zi sezgan edim. Bunga aloqasi borligini. Men qizingizni taqib qolayotganim yo'q. Meni qizim yosh, qolaversa erkatoy qizim. Nima? Nimaga sevgimizni tushunmaysiz? Qizingiz ham
Men ham bir-birimizni juda ham qattiq sevamiz. Sen sevasanmi, yo'qmi, u yaxshi bilmaydi. Sen esa sevgini ro'kash qilib, boylik dardida yuribsan, ha? Menga qara, qizimdan uzoqda yurgan. Keyin menga xafa bo'yurma, tushundingmi? Odamlar nimaga bunchalik kerilisharkin, ha? O'zi ozgina vaqt tuproq ustida yuradigan odamlar bo'lsak, ko'proq ostida yotamiz. Menga qara, aqlli qilma. Menga qarang, shunaqa ekan kerilishi nima keragi bor? Sevara, men tanlagan, men aytgan odamga turmush chiqadi, tushundingmi? Men uni otasiman, men aytgan bo'ladi. Boshqacha bo'lishi mumkin emas, tushundingmi? Qadir ham xuddi barmoq izlariga o'xshab hammada har xil bo'lar ekan-da. Siz qizingizni qadrlashni o'rniga bir buyumdek ko'ryapsiz ekan. Necha yillab chet elda yurdingiz. Hatto mana shu qizingiz uchun vaqtingizni qizg'angansiz. Hadi birjani hisob kitobiga tikilmasdan. Sen meni tushunmayapsan shekilli. Qizingizni ko'ngli bilan ham hisoblashsiz bo'lardi aka. Meni bunaqa gaplar bilan qo'rqita olmaysiz. Qo'lingizdan kelganini qiling. Alo. Assalomu alaykum, Jahon aka, yaxshimisiz? Rahmat, Mohira. Nima gap? Bugun kelasizmi? Bilasan-ku, bugun navbatchiman. Unda kecha nega kelmadingiz? Kecha bir do'stimning o'rniga ishda qolgandim. Menga qarang. Siz umuman menga e'tibor qilmayapsiz. Agar bugun ham kelmasangiz, men ketaman. Eshityapsizmi? Nimalar deyapsan? Qayerga ketasan? Bo'ldi. Charchadim hammasidan. Alo. Men hammasini o'ylab ko'rdim. Menimcha biz mana shu joyda xayrlashganimiz yaxshi. Nimalar deyapsiz? Bu deganimki, sen osmondasan, men yerdaman. Tushundingmi? Sen ota-onang bizni tinch yashashimizga qo'ymaydi. Men o'ylab ko'rdim. Sen osmonda, men yerda ekanman. Qo'ying shu gaplarni. Undan ko'ra mana buni qarang. Mana. Qarang. Mana. Mana. Mana qarang, mana bu uyni ko'ryapsizmi? Qarang, qarang. Buni dadam bizga olib bermoqchilar. To'ydan keyin shu uyda yashaymiz. Aa, to'xtang. Mana mana mashinani qarang. Mana. Mamani qarang. Zo'r-a? To'ydan keyin dadam sovg'a qilmoqchilar. Mazza qilib yuramiz, qalay. A buni qanchalar orzu qilganini bilasizmi? Qarang zo'rligini. Sevar. Bo'ldi, hech narsani o'ylamang. Hech narsaga zorqmaymiz. Sevar. Dadajonim bor ekanlar, hech qachon xor bo'lmaymiz. Necha yil yashamoqchisan o'sha dadangni puli bilan? A? Meni erkaklik g'ururimi hisobga oldingmi sen? Ular kim uchun ishlayaptilar? Biz uchun. Farzandlar uchun. Hammasi. Odamda ozgina bo'lsa ham g'urur bo'lish kerak. Ertaga bolalarimizni oldida mana bu uy seni oyiniki. Mana bunisini seni oyini dadasi olib bergan.
Bana şu seni oyunu maşinası da sizlerle abiyoraman maktabke bahçe gidip yaşayamam mı? Senge şu kereyi böyle yaptı mı? Ne makalış kereyi? Üye alamaz, maşine alamaz, pul yığamaz, yemeyimiz, içmeyimiz, dobleyimiz şuna kal mı? Bari imkanı da faydalanmasızlık gereği mi? Sen benim köçede yürüyüşümü öyle yapsan mı? Ha? Ben erkeğe bulup köçede yürüyüşümü öyle yapsan mı? Yok ki fakat sen bile maza kılıp dadana vergen üylen içinde yaşayışını öyle yapsan mı? Yok. Buna kasık etmeydi. Adam da az yine bulsayam. Urur buluş gerek, kalp buluş gerek, yürek buluş gerek. Ben sen bilen uzun hakla gendiği hem işlerimi, uzun hayatımı rejeleştirip yaşalma yapmam. Doğrusunu etsem, hamması canım yeteydi. Hamması canım yeteydi. Sever, koy bana şu yerde hayırlaşırlık iltimas senden. Hamas hon hayal geblanı kayırdın tabi siz. Bunu hamas pul gibi arıp takıldı. Sizi bu satan o giske miydi? Otağını gapını isleteyipsen. O digini insanların içinde yaşa borgengen iken ben. Ben cüdeyim kıyneli yapman. Unutayım bunlar sana. Bu oldu. Siz özgarasız. Şimdi umman başka adam olasız. Hop. Bana şunca imkaniyatım bulup durup. Şimdi başka kvartira ma kvartira umrum otkız var mı? Üye alamaz. Maşine alamaz. Kutub yaşlık mı? Hop, buldu. Sevgini mi siz niçe? Bana, ben sizde yaş görmem. Ben giyokasız. Size beni yaş görasız. Yanıma borç mümkün. Nimeyken sevgisiz niçe? Aytınca, sen sevgini maligini umuman bilmiysen. Sevgi bu. Bir-birige hatta hayalde ham hıyanat kılmaslik. Onun kemçiliklerini hislat deb bilish. Sevgi bu mitti yurakning katta bir olami bo'lish. Sevgi bu kelajakda birga bo'la olmaslikni 99% bo'lsa-yu 1% umid bilan qo'llarini mahkam tutish. Sevgi bu avvalambor unga islomni eslatib turish. Sevgi bu, orada 10,000 çakırın masafa bolsayam, kalban yakınlık bop duruş. Sevgi bu, bir gelikte cennetke kırış üçün oyağ astıge cennema salıp beriş. Sevgi bu, bir bahtning iki bolagi bolış. Sevgi bu, doim uning duolarida bo'lish. Sevgi bu uni hech qanaqa sabablarsiz yaxshi ko'rish, e'zozlash. Sevgi bu u yoningda bo'lmasa ham uning mehrini, uning yuragini, taftini his qilish. Tushunyapsanmi? Tushunyapsanmi, sevar? Sevgi bu uni hammadan asrab avaylash. Bilesen mi? Sevgi ne mi? İhtiyat bölge ne mi? Seni uzun ihtiyat kalaman deyiş. Sevgi bu uzak sağıngan insanını kuruş. Saniyeler yakınlaşken sayın yüreğin tesis urup hayacanlanışın. Sevgi bu nafaqat jism yaqinligi, balki orzu istaklarni o'xshashligi yo'q. Qalblarni bir butunligidir. Sevar. Sevgi bu bir necha marta qo'l ushlashish emas. Aksincha ularni butun umr qo'yib yubormaslik. Mana shu narsalar haqiqiy sevgi sevar. Eh, afsuski, sen shularni tushunganingda men seni o'zgarasan deb o'ylagandim. Eshikdami birinchi uchrashganimiz? Birinchi tanishgan kunlarimiz. Hammasini gaplashib olganmiz sen bilan. Sen hammasiga rozi bo'lgansan. Necha yil kerak bo'lsa kutaman degansan.
Oradan iki ay vaxt o'tmasdan menga otangning gaplarini gapiryapsan. Sözma söz takrorlayapsan. Çünkü seni sabrin yetmaydi. Seni umuman sabrin yetmaydi. Bu qiyin. Har kuni 100 dollar, 200 dollar pul ishlatib o'rganib qolgansan. Har kuni mayda chuyda pullarni yig'ib uyinga bitta televizor olib, uyinga bitta stul olib, eskirgan telefoningni borib tuzattirib ishlatishni sen tasavvur ham qila olmaysan. Tushundingmi? Nima qildim axir? Bizga yaxshi bo'lsin dedim. Yaxshi yashaylik dedim xolos-ku. Orzu havasi nimasi yomon? Boylik ham nuqsonmi? Menga tavba qildim. Agar bilsang, men nimani xohlayman? Odam bu hayotga kelib erkak bo'lib tug'ildimi? Erkak bo'lib o'lish kerak, tushundingmi? To'g'ri. Men ota-onasiz o'sgan, ko'chani tarbiyasini olgan, yovvoyi tabiat odamdirman. Senlarni puling, mol-dunyoing men uchun hech narsa emas. Agar xohlasang shu. Senga bitta shartim bor. Yoki otangdan butkul voz kechasan. Yoki shu yerda xayrlashamiz. Boshqa yo'li yo'q. Xo'p. Xayr. Humoyin aka. Siqilib ketyapman. Nima qiling? Men ham charchadim. To'yib ketdim. O'z onamni yo'qotganim yetadi. Siz ham yo'qotsam chidolmayman. İki ot arasında kop gittim ku. Ahır kandı kılıp adamdan vazgeçim. Beni akıladılar ku. Adam gibi bir nima diyor muyum ben? Siz benim oturuşundayız. Nima kızım akena, nima kılıyım, nima kılıyım. Kelardingiz? Keldik. Uyingizdan ilon chiqqanmi? 4 kundan beri qoringizni ko'rsatmaysiz. Menga qaramoq yura. O'zi ishdan charchab keldim. Ishxonada operatsiya ko'p. Ish mamunda, boshimni oshib yotibdi. Bemorlarning keti uzilmaydi. Uyga charchab kelsam, shirin so'z eshitish o'rniga, sen gapirayotgan gapingni qara.
Siz faqat bemorlarim, bemorlarim deysiz. Oila, ro'zg'or haqida kim o'ylaydi? Ro'zg'or? Muzlatgichni ochib qaraginchi, kimdan kamchiliging bor ekan? Ro'zg'or desa faqat muzlatgich tushunasizmi? Otalik burchi, erkaklik burchi. Kim o'ylaydi? Hey, ko'p gapirma. Sen ayollik vazifasini bajarib qo'ygin. Oldimga bir kosa ovqat qo'yish o'rniga, choy qo'yish o'rniga kelganimda zahringni sochasan. Choyingizni o'zingiz tayyorlab oling. Hey, sen. Sayt aka, men umuman tushunmayapman. Akaxon, ketma-ket qo'ng'iroq qilyaptilar menga. Biz bilan bizni munosabatlarimizga aralashmasa bo'lardi. Bu meni shaxsiy munosabatlarim, shaxsiy ishim aka. Shuni akaxonni o'ziga bir og'iz tushuntirib qo'ymasak bo'lmaydi aka. Odam to'yib ketdi. Ha, yo'g'e. Akaxonning qizi bilan munosabatlaringizdan xabarim yo'q ekan. Lekin menimcha akaxon qizini senga bermasa kerak. Akaxon bilan ancha yaqinmiz, bilasan. O'rtamizdan oldi-berdi o'tgan, bir-birimizga yaxshiligimiz tekkan. Lekin, ukajon, uni qizidan voz kechganing ma'qul. Qana qilib aka? Qana qilib voz kechaman? Necha yil bo'ldi, u ham mendan voz kechmaydi. Siz iloji boricha akaxonga tushuntiring. Men haqimda ayting bir og'iz. Menimcha, unga qanaqadir noto'g'ri ma'lumot yetib borgan. Akaxon qizini boshqa kishiga berish kerak rejalashtirgan menimcha. U seni o'ziga munosib ko'rmayapti. Hayoting sen uchun muhim. Kelajakka porloq yigitsan. Ancha-muncha katta ishlar qilyapsan. Shuning uchun ham uning qizidan voz kechib o'zining hayotingni qurganing yaxshi. Aka, gapirish oson. Lekin qanday qilib? Men qana qilib? O'ylovurib charchab ketdi odam. Akajon, men o'qishga ketdim. Sizlar yaxshi o'tiringlar. Bugun darslarim ko'proq bo'ladi, shuning uchun ozgina kechga qolaman. Yaxshi borib kelgin, biror narsa kerak bo'lsa qo'ng'iroq qilasan. Bo'ladi. Akajon, sizni ham vaqtingiz oldim. Sizdan iltimos, akaxonni o'zi bilan bir og'iz ko'rishib, men haqimda gaplashib oling. Mayli, Umid ukajon, men sen uchun harakat qilib ko'raman. Bir ilojini topib, aniq gaplashaman. Sayt aka, men ketdim bo'lmasam. Sizni ham bezovta qildim. Mayli uka. Lola, men akangiz bilan gaplashib olishim kerak. Tinchlikmi? Hammasi yaxshimi? Tahlil natijalaringiz haqida gaplashib olishimiz kerak. Nima? Men kasal ekanmanmi? Yuragingizda zo'riqish bor. Nima? Zo'riqish? Nima, endi o'lamanmi? Yo'q, ey. O'lib qolamanmi? Nimalar deyapsiz? Shunchalik yomon chiqdimi? O'zingizni bosing. Akam endi yolg'iz qoladilarmi? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Qani, o'zingizni bosing. Bo'ldi, yig'lamang. Battar yuragingizni kasal qilib qo'yasiz bunaqada. Bo'ldi, yig'lamang, menga qarang. Bo'ldi, hammasi yaxshi. Yuragi kasal degani, har bir odam o'ladi degani emas-u. Shunchaki biz aytgan tavsiyalarga rioya qilib, mana bu dorilarni qabul qilishingiz kerak va akangiz chaqirishimdan maqsad bu dorilarning ichida qimmat dorilar bor. Shunga gaplashib olish uchun chaqirtirgandim. Tushundingizmi? Hammasi yaxshi, rostdan. O'zingizni bosing. Siz xotirjam bo'lsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Kayfiyatingizni ko'taring, yaxshi yuring. Xo'p. Rahmat. Sog' bo'ling. Akangiz uchrashib ketsinlar. Xo'p. Thank you.
Alo. Ha, ismin Ümit miydi? Ha. Bir haftadan keyin boraman. Men Sevaran dadasiman. Borganimdan keyin seni soyangni ham qizimda oldi ko'rmoqchilarmi? Nima meni qo'rqitmoqchimisiz? Meni qizim bilan seni o'rtangda osmon bilan yercha farq bor. Buni o'zing ham yaxshi bilasan, lekin tan olging kelmayapti shekilli. Agar ko'zingni parda qopla, haqiqatni ko'rmayotgan bo'lsang, unda ahmoq ekansan. Meni ahmoqlarga toqatim yo'q. Agar haqiqatni bilib turib, boylik dardida qizimga uylanmoqchi bo'lsang, unda firibgarsan. Meni firibgarlarga ham toqatim yo'q. Menga qarang. Ko'pam katta ketavermang. Londonda bo'lasizmi, Berlinda bo'lasizmi, menga farqi yo'q. Siz ham men nafas olayotgan havodan nafas olyapsiz. Shunaqa ekan, qo'rqadigan joyim yo'q. Agar qizingiz meni sevmasa, majburlab ham menga bera olmaysiz. Agar sevsam, mendan ham hech qachon ayira olmaysiz. Og'zingga qarab gapir. Tushundingmi? Siz ham biznesmen niqobida bir kun yurarsiz, ikki kun yurarsiz. Bu dunyoda hamma narsani boshi va oxiri bor. Bular kim deb o'ylaydi o'zini? Nima gap, tinchlikmi? Pulni uzatib yubor. Nimaga zarda qilasan? Hech narsa bo'lmagandek ustimdan kulyapsiz-a? Bu nima deganing? Bildim nega ishdan kelgisi kelmasligini. Ishxonangizda har xil qizlar bilan ko'ningizga kelgan ish qilib yurasiz. Nima deyapsan? Qanaqa qizlar? Anu seriallarni ko'rib, har xil bemaza filmlarni ko'rib, xayoling ketib qolgan shekilli. Qanaqa serial? Qanaqa kino? Men o'z ko'zim bilan ko'rdim, deyapman. Nimalar deyapsan? Shunchalik hazar qilamanki. Yoningizda bir daqiqa ham qolgim kelmayapti. Ey, men g'azlga burganim sari, indamaganim sari o'zingdan ketyapsanmi sen? O'ylab gapiryapsanmi? Nima deganing bu? Bir daqiqa ham qolish xohlamayman sizni yoningizda. Hazar qilaman sizdan. Shunaqami? Bo'lmasa, katta ko'cha, tushundingmi? Yo'qol. Nega ertalabdan chaqirdingiz, tinchlikmi? Bergan va'dangni bajaradigan vaqting keldi. Sevar. Kel, qochib ketaylik. Uzoqlarga ketaylik. Keyinchi? Keyin? Keyin turmush quramiz. Baxtli bo'lamiz. Sevar, men seni albatta baxtli qilaman. Men uydan chiqib ketdim. Uyga qamab qo'ygan. Alisherga turmushga bermoqchi edilar. Sizga ikki dunyoda bermayman deb aytdilar. Voy iflosi. Og'zingizga qarab gapiring. O kishi meni dadam bo'ladilar. O'sha otangni menga qilmagan yomonligi qoldimi? Ko'ngliga kelgan yomonlik qilsa ham indamay yuray, shunaqami? Men aybim faqat seni sevganim xolos. U kishini to'rish. Bu yerda aybdor emas. Chora qidirish kerak. Chora qidirish kerak. Chora, chora. Buni chorasi bitta. Voz kechish kerak. Jinursan hammasini tashlab ketish kerak. Men ham shuni o'ylagandim.
Lekin fikrim o'zgardi. Axir otamni norozi qilib, nimaga erishaman? Baxtgami? Yoki baxtsizlikkami? Otam norozi bo'lsalar, men hech qachon baxtli bo'la olmayman. Ey. Sen o'zi nimalar deyapsan? Nima, sen men bilan yashasang, birinchi bo'lmay qoladimi? Nima, men seni boqolmaymanmi? Shunaqa demoqchimisan? To'g'ri aytishgan ekan. Olmani tagiga olma tushadi. Sen ham otang bilan bir xil fikrlayapsan. Men unaqa demoqchimasdim. Shunchaki avval rozilik olib, keyin turmush quraylik demoqchiman. O'sha marras otang nima rozilik berarkanmi? Bo'ldi qiling, hadib haqorat qilavermang. Kim bo'psizki hadib haqorat qilasiz otamni? Ha, bu gaplar menga baronni eslatyapti. Bas qiling, sizni deb uydan ketganimga afsuslantiryapsiz. Agar afsuslanayotgan bo'lsang, qayta borgin, tushundingmi? Faqat bilib qo'y, yana afsuslanib menga qaytsang, oyog'imni tagiga tiz cho'ksang ham kechirmayman. Dadamga men emas, siz ko'proq o'xshaysiz. Ikkingiz ham o'zingizga bino qo'yganlardansiz. Men hech qachon oldingizda tiz cho'kib o'tirmayman. Bilib qo'y. Xayr. Baxtli bo'ling. Jonimga tegdilaring, otang ham sen ham boru. Bor, ketsang ketavergin. Ha, shu yergacha ekanda sevgingiz. Ha, shu yergacha. Ururim yer qilib, sevgimni ko'klarga ko'tara olmayman. Lola, nima bo'ldi senga? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimaga yig'layapsan dedim. Aka, o'tib ketadi hozir. Men seni oldin bunday yig'laganingni ko'rmaganman. Bekordan bekor yig'lamayapsan. To'g'risini aytasanmi? Yoki kuyoviz to'yni to'xtatmoqchi. Nima? Men kasal ekanman. Kim seni kasal dedi? Ularga shunaqa ma'lumot yetkazishibdi men haqimda. Men vrachlar bilan gaplashdim. Shunchaki seni yuraging toliqqan. 2-3 oy uxlamasdan dars qilganing sababli yuraging og'rigan. 2 hafta davolansang o'tib ketadi. Bilaman aka, men ham yaxshiman. Vrach bilan o'zim ham gaplashdim. Ularga kimdir shunaqa noto'g'ri ma'lumot yetkazgan. Bo'lmasa, sen unga indama. Men o'zim ota-onasi bilan gaplashib qo'yaman. Yo'q aka, qo'ying, foydasi yo'q. Menga oyisini o'zlari ham qo'ng'iroq qildilar. Menga sendagi kasalvand kelin kerak emas deb aytdilar. Shuncha orzu havas qilib, shunaqa kasalvand qizni kelin qilamanmi deb aytdilar. Hali gap shungacha yetib keldi degin. Zilola, sen meni gaplarimni eshitgin. Ota-onamiz bu dunyoni tark etayotganda menga shunday deganlar. O'g'lim, singlingni ko'zlaridan hech qachon yosh oqmasin. U senga omonat deganlar. Shuning uchun seni ko'zlaringdan yosh oqsa men hech qachon chidolmayman. Tushundingmi? Bundan keyin qandaydir bir nomardni deb hech qachon yig'lamagan. Yoningda men borman.
Sen için hamma narsaga tayyorman ve hamma narsani qilaman. Fakat sen yig'lama. Aka, siz xavotir olmang. O'zi bor yo'g'i 20 kun uchrashdik. O'rganib ham qolganim yo'q. Tushunarli. Ertaga borib telefon raqamingni almashtirgin. Lola. Sen bu dunyoda hammadan baxtli bo'lishga arziysan. Tushunding-a? Bundan keyin qaytib yig'laganingni ko'rmay. Meni singlimning ko'zlarida hech qachon yosh oqmasligi kerak. Bundan keyin mendan nimadir yashirganingni sezmay. Aka, rahmat sizga. Meni to'g'ri tushunganingiz uchun. Meni shunchalik o'ylayotganingiz uchun. Sendan boshqa kimim bor? Nimaga unaqa deysan? Hali hayot oldinda, hammasi yaxshi bo'ladi. Tushundingmi? Qaytib yig'laganingni ko'rmay. Seni ko'z yoshingga arzimaydigan bir nomard uchun qaytib siqilganingni ko'rmay. Senga ishondim. Rahmat akajon. Boringizga shukr. Bir og'iz so'z bilan dilni etib qon, qalbni yaralamoq juda ham oson. Dil og'rig'i yomon, jon og'rig'idan ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Hech kimning diliga ozor bermagil, doim har yurakka topib yasha yo'l. Tig'dan o'tkirroqdir bu besuyak til, ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Inson bir-birini so'z bilan bilar. Bir tuhmat so'z bilan do'st dushman bo'lar. Bir g'ibat so'z bilan kim noming bulg'ar. Ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Do'stlarim, yechilgay har bir muammo, davosiz dardlarga topilgay davo, ammo noo'rin gap aytmangiz, xato. Ko'ngil jarohati bitmas hech qachon. Ye, Mohira. Nima qilib tursam bu yerda? Kelishingni qo'ng'iroq qilib aytsang bo'lardi-yu. Aka, kuyovingiz bilan urushib qoldik. Shunaqa degin. Kuyovingiz bizni umuman unutib yuborganlar. Xo'sh, men nima deb o'ylashim mumkin? Ularga ish bo'lsa bo'ldi. Bir haftadan beri uyga kelmaydilar. Erkak kishilar doktor bo'lsalar, men qanday tushunishim mumkin? Doktorlikning nima aloqasi bor? Qiziqmasan, isboting bo'lmasa, quruq gumon tuhmatning o'zi bo'ladi. Tushundingmi? Qani yur, ichkariga kir. Bolalarni bog'chadan olishim kerak. Yur bo'lmasa, tashab qo'yaman qaytishda uyga. Aka, uyga bormayman. Agar meni ularga keragim bo'lsa, o'zlari menga qo'ng'iroq qilsinlar. Yo'q joydan bir nimalarni o'ylab topasan-da. Yur bo'lmasa, bolalaringni bog'chadan olaylik. Keyin kechroq o'zim javlon bilan gaplashaman. Xo'p.
Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, xon yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ming bor uzr, bezovta qildik. Xo'sh, nima xizmat? Men Saidman. Saidjon. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, akajon, rahmat. Boringizga shukr. Nima gaplar, Saidjon? Akaxon, siz bilan bir jiddiy masalada gaplashmoqchi edim. Bo'ldi, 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 Saidjon. Siz aytasiz-u, yo'q deymizmi? Sizga albatta vaqt ajratamiz. Rahmat aka, hurmatingiz uchun. Qachon vaqtingiz bor, akaxon? Mana hozir bo'shmizda siz uchun. Bo'ldi, bo'ldi, akaxon, 20 daqiqada yetib borsam bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Bemalol kelavering. Men sizni kutaman, kelavering. Bo'ldi, akaxon, hozir boraman. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Uzr, bezovta qildim. Sayt akam uydamilar? Yo'q, sayt akam chiqib ketuvdilar. Hozir 5 daqiqada kelib qoladilar. Bo'lmasa men pastda bo'lib turaman. Yo'q, Umid aka kelsa, uyda o'tirib tursin deb aytib ketdilar. Ha, shunaqami? Ha, keling. Xo'p, xo'p. Xijolat bo'lmang, bemalol o'tiravering. Men hozir. Rahmat. Yaxshi kelvaldingizmi? Mana. Ovora bo'psiz, shart emasdi. Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Sevara kursdoshim bilan munosabatingiz to'xtabdi deb eshitdim. Ha, afsuski shunaqa bo'lib qoldi. Shoshmang. Siz Sevarani qayerdan taniysiz? Sevara bilan bitta universitetda o'qiymiz-ku. Ha, yaxshi. Sizlar haqingizda butun universitet bilardi. O'zi ham ko'p borardim-da. Qo'yaverasiz. O'zi Sevara umuman boshqa. Siz umuman boshqa insonsiz. Uni dunyo qarashi siznikidan ancha farq qiladi. Endi balki meni bilmaganingiz uchun shunaqa deyotgandirsiz. Sevarani bilaman. Siz haqingizda butun universitet gapirib yuradi. Ha, endi taqdir qilmagan ekan. Qo'yavering, nima deysiz? Qarang. Siz Sevara bilan bitta guruhda o'qisangiz, sizga iltimosim bor edi. Xo'p, mayli. Sevaraga berib yuborishim kerak bo'lgan bitta narsam bor edi. Shuni siz orqali yetkazsam bo'ladimi? Xo'p, mayli. Maylimi, telefon raqamingizni yozib olsam? Ha, albatta. Rahmat. Qana qilib yetkazaman deb qiynalib yurgandim. Behijolat. Rahmat. Unda siz o'tirib turing. Voy, ana akam ham kelib qoldilar. Hozir. Aka, yaxshi keldingizmi? Ha, xudoga shukr. Yaxshi o'tiribsanmi? Umid aka hozirgina kelgandilar. Shunaqami? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshimisan Umidjon, yaxshi keldingmi? Rahmat. Kutib qolmadingmi? Yo'q, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, xudoga shukr. Men hozir akaxonning oldidan kelyapman. Ishlar yaxshi emas, Umidjon. Kimdir sen haqingda unga noto'g'ri ma'lumot yetkazgan. Menimcha qizi bilan munosabatlaringni to'xtatganing ma'qul. Aka. Men u qiz bilan munosabatlarim tugagan. Ha, buni yaxshi qipsan. Lekin u sen aytgandek munosabatlarni uzishga harakat qilyapti. Lekin u seni do'konlarga, firmalarga borishingni taqiqlab qo'ydi. O'zidan yiroq qilmoqchi. Ko'zimga ikkinchi ko'rinmasin dedi. Meni yaxshi tanishlarim bor. Akaxondan ham yaxshi tanishlarim bor. Gaplashib ko'raman. Sen bu yoqni o'ylama. Siz ham vaqtingiz olmang. Sizga ham rahmat. Shunchalik o'rtaga tushib meni bir og'zim gapimni ikkita qilmaganingiz uchun. Siz mendan xavotir olmang. O'zim bir yo'limni topib ketarman. Yaxshi bo'lib ketar. Nima deysiz?
Lekin bu yerde meni hatoyim yok. Yigitler o'zlari boshidan o'yinni buzishdi. Akaxonni qizlari bilan munosabatimizga aralashish kerak emas edi. Bo'lmasa men boray. Mayli, yaxshi o'tiring. Mayli, Umid. Yaxshilikda ko'rishaylik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi, rahmat. Bolani uxlab qolishdimi? Ha, uxlashdi. Shunaqa yig'lab o'tirar ekansan, nima qilarding kelib? Aka, axir. Nima axir? Nima deyishim kerak? Eringa borib nima uchun ishlayapsan demayman-ku. U poliklinikada oddiy doktor emas. Kardiolog, jarroh. Shuni tushunishing kerak. Oila boqish uchun, pul topish uchun ishlash oson emas hozir. Hozir hamma narsa pul bilan o'lchanyapti. Sen uyda o'tirib janjal qilib gap topishni bilasan xolos. Menga uni pul emas, e'tibor kerak. Men faqat bolalarga enagaman xolos. Boshqa hech kimman. Kelsa tortmadagi pulga kiyim muzlatgichga qaraydi. Ikkalasi to'la bo'lsa bo'ldi. Demak, hammasi joyida. Meni bor yo'qligim qiziqtirmaydi ham. Menga qara. Yig'isig'i qilavermagin. Men Javlon bilan o'zim gaplashaman. Ozgina oilangni saqlab qolish haqida o'ylasang bo'lardi. Ikki kunda bir yig'lab kelaversang mana bunaqa, erta bir kun ko'ngli sovib ketib, umuman kelmagin desa nima qilasan? Men ham o'rtaga tusha olmayman. Ko'pam bunaqa qilavermagin, tushundingmi? Bo'pti, men dam olishim kerak. Yaxshi dam ol. Alo. Alo. Yaxshimisiz, Javlon? Assalomu alaykum, Umid aka. Tuzingmisiz? Va alaykum assalom. Ishlamadingiz? Ha, ha, ishlaman. Oldingizga o'tmoqchi edim. Xo'p, xo'p, bemalol, kelavering. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz. Qani marhamat. Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Siz faqat mana shu yerdan topish kerak deyishdi. Kelavurdik oldingizga. Ha, endi aka, bilasiz-ku, xalq xizmatidagi inson bo'lsak, ishlar sal ko'payib ketdi har doimgidan. Bu ishlarning oxiri bormikan? Endi kasbimiz shunaqa, bilasiz-ku. Men kasbingiz mas'uliyatini ham, sizning mehnatingizni ham yaxshi tushunaman. Lekin oilani ham unutib qo'yish yaxshi emas. Mohira biznikida. Oilangizga shunchalik e'tiborsizligingizdan, hatto Mohirani qayerdaligini ham bilmayapsiz. Bu yaxshi emas. Sizlarga yarashmaydi. Xotiningiz bilan gaplashing-da, uydan olib keting. Imkon qadar oilangizga ham vaqt ajrating, xo'pmi? Sizga o'rgatish yoki oilangizga aralashish niyatim yo'q. Lekin oila bu hamma narsadan ustun. Ota bo'lish professor bo'lishdan ham yuqori tursa kerak.
Şunday mı? Xo'p. Akasi xavotir olmang. Hammasini o'zim hal qilaman. Shunchaki oxirgi kunlarda ishlar ancha ko'payib ketdi. Agar imkon qilsa bugunoq hoziroq borib olib kelaman. Yo'q, yaxshi ertaga borasiz. Buguncha mehmonga keldi deb hisoblayveramiz. Uzr, sizlarni ham bezovta qilib qo'ydim. Endi aka, ish bilan bo'lib, bemorlarga qarayman deb sal oilaga befarqroq bo'lib qopman. Mayli, men bora qolay. İşte qoldirmang. Mayli. Salomat bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. İşleriniz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshi. Chaqirtirgan ekansiz. Seni chaqirishimdan maqsad bir haftadan beri seni ishlaringni hal qilib yuribman. Natija bor. Zo'rku aka. Bundan buyog'iga ishing yurishib ketadi. Avvalgi ishingdan ancha yaxshi aka, boringizga shukr. Nima muammo bo'lsa, menga aytasan. Xo'p. Men aloqadaman. Boringizga shukr. Rahmat aka, boringizga shukr. Bizga xizmatlar bo'lsa ayting. Bo'ldi, ertaning o'zida borib uchrashaman. Mayli. Mayli aka, yaxshi qoling. Xo'p. Kiring. Mumkinmi aka? Umidjon keling. Marhamat o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz oldingizga jo'natishuvdi. Ishga kirish uchun ariza yozgandim. Xabarim bor. Shaxsan o'zim siz bilan gaplashmoqchi edim. Rahmat aka, e'tibor berib vaqt ajratganingiz uchun. O'zingiz va mehnat faoliyatingiz yaxshi. Hatto havas qilsa arziydi. Lekin avvalgi ishxonangizdan aksiyani berishdan bosh tortishdi. Sababini balkim siz aytarsiz. Sababi men ishlagan firma bir qo'shma korxonaga tegishli. U yerda xo'jayinning qizi bilan aloqalarimiz dadasiga yoqmadi. Pattamı kolumge tutkazı var işte. Biraz kopal işte verirken. Kopal bolsam hem sok değmez bana ki. Uzun aklaş için bir dünya bahana toku kim kime yaptı. Bunge takatım yok. Beni hem yalgan iştişke takatım yok. Rostini aytganingiz uchun hurmat qildim. Umidjon, bugundan e'tiboran sotuv bo'limida rahbar lavozimida ishlaysiz. Ochig'i, buni kutmagandim aka. Men eplay olarmikanman? Meni qarorim muhokama qilinmaydi. Unda hozirdan ishga kirisha qolay. Bizga ruxsat bo'lmasa. Hop, ruxsat. Ishingizga borishingiz mumkin. Rahmat. Ko'ngil ko'chasida nima g'avg'olar? Didor kechasida nima g'avg'olar? Visol rishtasida nima g'avg'olar? G'avg'olarda qoldi bu boshim mana. Yo'limni bog'lamang, yo'ldoshim mana. Ketsangiz yuragim yarmi yo'q oydir. Ko'zlarim quriydi. Suvi yo'q soydir. Piyolada hech kim ichmagan choydir. Sizsiz xazon bo'lgay, gultoychim mana. Yo'limni bog'lamang, yo'ldoshim mana. Meni yo'lim axir sizga yo'lmasmi? Adashsak bizlarni xudo urmasmi? Manzil tomon birga borsak bo'lmasmi? Yuzimni yumoqda ko'z yoshim mana. Yo'limni bog'lamang, yo'ldoshim mana.
Osmonlar bizlarga suyanib qolsin. G'iybatchilar erta uyalib qolsin. Sevishganlar baxti kuylanib qolsin. Zulmatda nur bo'ling, quyoshim mana. Yo'limni bog'lamang. Yo'ldoshim mana. Ko'ngil ko'chasida nima g'avg'olar? Didor kechasida nima g'avg'olar? Visol rishtasida nima g'avg'olar? G'avg'olarda qoldi bu boshim mana. Yo'limni bog'lamang. Yo'ldoshim mana. Boshqalardan ortiqmangan vaqt topdingiz-da? Va alaykum assalom. Voy, ha. Assalomu alaykum Javlon Usmonovich. Nima kerak, choymi, qahvami? Balki yelkangizni qilib qo'yarman-a? Mohira kerak yo'q, bas qiling. Nimani keragi yo'q? Choyimi? Ha, issiq kunda ta'sir qilmay ketadi-da, a? Xatoga yo'l qo'yib, uni to'g'rilamaslik bu xato qilish demakda. Uyga qayt. O'zi sizdan faqat shunaqa donishmand gaplar chiqadi. Bu Konfutsiyni gapi. Men hech qanaqa Konfutsiyni gapini bilmayman. Menga aniqini ayting. Har kuni ertalab soat 7 da ishga ketib, kechqurun soat 6 da uyga qaytaman deb va'da bersangiz, boraman. Gapiring, nimaga jimsiz? Tovba. Bilgandim o'zi kimlagadir ilakishib qolganingizni. Meni jim turishim seni gapin to'g'riligidan emas. Shunchaki senga tushuntirish befoyda. Xullas Mohira, biz endi yosh kelin kuyov emasmiz. Ha deb arazlashib yurursa yarashmaydi. Sen ham arazlashni bas qilganda uyga qaytgin. Ko'cha ko'yda ko'rishib yurmaymiz-u? Ha deb. Siz menga va'da bering. Nima deb va'da beraman? Vaqtli uyga qaytaman deb. Endi bu mening ishim, to'g'ri tushungin. Men bemorlarga javobgarman. Insonning hayoti bilan o'ynashib bo'lmaydi-ku. Bajara olmasligimni bilib turib men va'da bera olmayman. Sen menga aql o'rgatguncha, akangga aql o'rgatgin. O'z oila vesellarga nimadir bo'lganmi bilmayman. Sen arazlab yurasan, akang qizlarning orqasidan yurgan. U meni akam. Endi men o'rta yo'lda xotinlik qilmayman-ku, to'g'rimi? Xullas, akang ham, sen ham o'sha hayotimga aralashib
qo'chqondan chiqib ketdilaring. Xullas, men uyda bo'lmasam qayerdan topishni bilasan. Ishda bo'laman. Sayt aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Yaxshi. Zo'r. Chaqirtirgan ekansiz. Umid, ko'z tegmasin, ishlaring yaxshi. Sen uchun juda ham xursandman. Mana hammasi o'tib ketdi. Men senga aytdim-ku, oyning 15-i yorug', 15-i qorong'u deb. Sen uchun juda ham xursandman, ukam. Sen bunga arziysan. Seni yonimga hozir chaqirishimdan maqsad boshqa masala. Sen bilasan, men va singlim ota-onasiz katta bo'lganmiz. Bilaman, bir-birimizga suyanib. Sen ham ota-onasiz katta bo'lgansan. Shunchalik bir-birimizga suyanib hayotni hamma sinovlardan o'tdik. Yaxshi kunlar ham mana keldi boshimizga. Bilasan, singlimni bir balani deb to'yi buzilib ketdi. Singlimni baxtli qila olasanmi? Aka, bilasiz, 3 yil umrim umuman meni mehr muhabbatimga arzimaydigan bir qizni deb o'tdi. Uning orqasidan boshimga qancha tashvish keldi. Bundan buyog'iga shu o'zimga taqdir qilgan insonimni topganimdan juda ham xursandman. Shu insonga butun umrimni berishga tayyorman aka. Siz xavotir olmang. Singlingizni hech qachon ko'zlaridan yosh oqizmayman. Bundan buyog'iga singlimni baxtli qilishingga, ishlaringni rivojlanishiga, o'zingni qo'lga olishingga ishonaman. Rahmat aka, ishonchingizni oqlayman aka. Sog' bo'ling. Yaxshi. Armonlarim kuldimikan, taqdir menga g'amni loyiq qurdimikan, ketarkansan hayotimga kelding nega, mag'rur tutgan tik boshimni egding nega, kuldimikan armonlarim kuldimikan, taqdir menga g'amni loyiq qurdimikan, ketarkansan hayotimga kelding nega. Kendik başımı egdin ya, küldüm iken armanlarım küldüm iken, takdir denge gamlı layık durdum iken. Muhabbetten saçlardı zarıç kullar, yollarımı yaratardın kara tüller, senge çöller kerek midir ısı kumlar. Benim bağım seni kemik kıldım iken, ketkenimde yürek birem ortan diye, bugün baklı vakke saldım geçer diye, oylamazsın bir gün minden geçer diye. Hayallerim hatır cemlik kıldım iken, küldüm iken armanlarım küldüm iken, takdirin gelganlı layık gördüm iken. Ciddiyroq bir sabab bormi? Firoq bizning ayrilikka shunchalar zormi? Fuallarim zor yig'latur mungli torni. Arman bizga yo hakamlik qildim ekan. Olis yo'llar, olis yo'llar, olis makon. Izlaringni sog'indim yar qadrdan. Yarim ko'nglim unutmaydi bil hech qachon. Sen eslemey hatıran pant verdin iken, küldüm iken armanlarım küldüm iken, tatbir menge gamlı layık gördüm iken.
Yaxshi o'tiribsiz, Makajon. Mana siz yaxshi ko'rgan uzumlardan yuvib keldim. Oling. Lola, sen bilan bir masalada gaplashib olmoqchi edim. Nima haqda, Akajon? Bemalol gapiravering. Bugun yonimga Umid keluvdi. Umid bilan munosabatinglar jiddiymi? Siz bilan o'zi shu masalada gaplashaman deb yurgandim. Men bugun Umidga nima deyishni bilmadim. Unga ishonasanmi? Munosabatinglar jiddiymi? Ha, Akajon, munosabatimiz jiddiy. Menga bo'lgan munosabatlari haqiqiy. Men hech qanaqa yolg'on sezmadim. Agar baxtli bo'lishingga ishonsang, kelajagingni umid bilan ko'ra olsang, men roziman. Baxtli bo'l. Rahmat, Akajon. Tushunganingiz uchun rahmat. Mayli. Baxtli bo'lgin, singlim. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Akamnikidaman. Obbo, yana akangnikidamisan? Bo'ldi, yetar endi shunchasi. Uydamisiz? Yo'q, ishdaman. Siz yo'q bo'lsangiz, men to'rt devor ichida nima qilaman? Obbo, men urushga ketganim yo'q, ishdaman. Bugun bo'lmasa ertaga boraman uyga. Axir ishim shunaqa ko'p bilasan-ku. Nega boshqa doktorlarda unaqa emas? Shuni tushuntiring-chi menga. Unda kasbingizni o'zgartiring. Men hozir bir muhim operatsiyaga tayyorlanyapman. Shuning uchun men asabim buzmagan sen hozir. Shu operatsiya muvaffaqiyatli o'tsa, o'zim uchun ham, boshqalar uchun ham ko'p narsani isbotlagan bo'laman. Va yana qanaqa operatsiya? Uyga borganda tushuntiraman. Sen bugun uyga qayt. Ha, aka, tinchlikmi? Kim bilan yozishyapsiz? O'zim. O'sha qiz bilanmi? Qaysi qiz? O'sha kasal qizda. Adashmasam, yuragi kasal. Darrov qayoqdan eshita qolding? Bugun kuyovingizdan gaplashgandim. Hayotda o'zingni tengini topdingmi? Baxtli qilishga harakat qilgin, tushundingmi? Yig'lab yurolmasdan. Bir-birlaringni qadrlaring yetlaring. Hayot o'tadi, ketadi. Lekin baxtli bo'lish oson emas. Bolalaring katta bo'lyapti. Ertaga bolalaringni oldida urushib yurolmaysan-ku. Munosabatlaringizni joyiga tushirib olinglar. Hali yoshsizlar. Yoshlik o'tadi, ketadi. Baxtli bo'lish oson emas. Bolalaring katta bo'lyapti. Ertaga bolalaringni oldida urushib yurolmaysan-ku.
Umidjon, sizni chaqirishimdan maqsad korxonani oqsayotgan bo'limlariga islohotlar o'tkazibsiz. Ilhom aka, buning uchun sizdan uzr so'rayman. Vakolatimga kirmasa ham boshqa bo'limlar faoliyatiga aralashishimga to'g'ri keldi. Chunki ularning kamchiliklari bizni bo'limga ham juda ham ta'sir ko'rsatyapti. To'g'ri. Ular shikoyat qilishlari mumkin. Men tajribamdan kelib chiqib to'g'ri ish qildim. İşimi yaxshi ko'raman. Qo'l ostimdagilar ham mendan mamnun bo'lsa deyman. Ha. Siz avval ishlagan korxonangiz bankrot bo'lganidan xabaringiz bormi? Yo'q. Nimaga bankrot bo'ladi? U yerning egasida hech qachon pulda muammo bo'lmagan. Kimdir biznes g'irromlikdan iborat deb o'ylaydi. G'irrom bilan ish boshlab g'irrom bilan davom etadi. Oqibatda baribir yutqazadi. Chunki biznes bu kasb emas. Bu hayot tarzi. Hayot esa g'irromlikni kechirmaydi. Nahotki shunaqa katta firma ketdi. Ishonish qiyin. Qancha odam ishlar deya. Shuncha odam ishsiz qolarkanda. U odam qamalib, mol-mulki musodara qilindi. Korxonasini davlat auksionga qo'ydi. Men sotib oldim shu korxonani. U yerni ishlarga qayg'irotgan bo'lsangiz, shu korxonaga boshchilik qilasiz. Sizni o'sha kompaniyaga rahbar etib tayinlayman. Ha, bu esa suyunchisiga. Ilhom aka, nima bu? Oling, oling. Rahbar odamni o'z mashinasi bo'lgani yaxshida baribir. Yaxshi, lekin menga hali erta emasmi? Yaxshi ishlagan odamni rag'batlantirish yaxshida. Senga shu kerak bo'lyaptimi? Nima qilish kerak? Uy olamiz, mashina olamiz, pul yig'amiz, yemaymiz, ichmaymiz, to'playmiz, shunaqami? Bor imkoniyatdan foydalanmaslik kerakmi? Sen meni ko'chada yurishimni o'ylayapsanmi? Hammasiga o'z kuchim bilan erishib, seni otang hech vaqosi qolib ketgandan keyinmi? Yerga tushib qolding-da, endi kelib kechirim so'raysan. Hech qachon senga ishonmayman. Unaqa deme. Iltimos. Meni kechiring. O'shanda xato gapirib dilingizni qo'ydim. Men sizni sevaman. Siz yashamasa kerak. Seva, endi foydasi yo'q. Bir marta kechib ketgan odam yana kechib ketaveradi. Yana qayta shu ishni qilaveradi, qilaveradi. Yo'q, hech qachon sizdan kechmaganman. Faqat o'shani xato o'ylagan ekanman. Hamma xatolarimni tushunib yetdim. Agar sevimli otajoning qamalmaganda, bu gaplarni hech qachon aytmagan bo'larding. Men senga hech qachon ishona olmayman. Men seni unutib bo'lganman. Boshqasiga uylanyapman. Iltimos. Unday demang. Iltimos. Meni kechiring. Iltimos. Iltimos, meni kechiring.
Sizsiz yaşamayman. Geçireyim yine. İltimas. Gepirme. İltimas. Hiç kaçan yalnız ya kaytip kemiyman degen yine bir gün gelip tiz çökesen degendim. Hiç kaçan sizge tiz çökmeyman degendim. Men seni sevgenim için hayatımı hatke koyganımda sen beni taşlap ketgandin. Buna kadar mıyım? Ozumda hatırlarım için keçirip sorayım. İltimas, fakat beni keçir. Keçireyim yine. İltimas, bayanı keçireyim yine. Keçirip soragenden göre keçirip soraşki arziydigen iş kılmagen yakşı. Men bilmay qoldim, men adashdim. Men xato qildim, nima qilay? Iltimos. Humoyun aka, meni kechiring. Men sizni sevaman. Nima uchun senga yana ishonishim kerak? Qo'limni qo'yib yubor. Yolvaraman. Sen meni aldading. Yo'q, yo'q. İltimos, yine keçireyim. İltimos. Yine keç. Yaxşı qal. Ona qımı Humoyun aka, tashab ketmey. Hamma şartlaringizga roziman. Hamma sir uchun. Boshim devor deb ko'zim ochildi. Faqat iltimos, meni kechiring. İltimos. Qo'y bor, qo'y. Humoyun aka. Nima tushunmaysiz? İltimos. Qo'rqsizlandim. Qo'yvar. Qo'yvar, xiyonat qilganim yo'q. Sen nima xohlagan ishni qilaman deb o'ylamading? Bo'g'ib o'ldirib qo'yaman, tushundingmi? O, aldamagan. Bular hammasi tuhmat. Qo'yvarlaring meni. Kim aytdi tuhmat deb? Singlim o'z ko'zi bilan ko'rgan. Yaxshilab so'ralaring. Ey, menga qara, gapi. Qo'yvar. Bo'ldi. Bo'ldi. O'zlaring bu narsa qilmang. Neket. Urune. U. Koy var. Ron sinisiga xiyonat qilish shunaqa bo'ladi. Bir kishir saqmaganman. Nega jomisan? Meni o'ldiraman. To'xtalaring! Men seni hozir singlim bilan tanishtirib qo'yaman, xo'pmi? Nech kundan beri xola jonimga qo'ymayapti. Qachon tanishtirasiz, qachon tanishtirasiz deb. Kep qolsa kerak o'zi. Ana o'zi. Uzr kuttirib qo'ydim. Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, hammasi joyida. Yaxshimisizlar? Bizni tanishtirmaysizmi? Mohira bu lora, keneyin bo'ladi, bo'lajak. Tanishganimdan xursandman. Men bularni taniyman. Qayerdan taniysan?
Men uyga urushib kelgan kunim kiyovingiz oldidagi qiz shu bo'ladi. Shu qizmi? Aniqmi? Albatta. Siz Javlon akaning turmush o'rtoqlarimisiz? Ha. Sen Javlon bilan nima qilib yuribsan? Juda ham baxtli ayol ekansiz. Javlon aka juda ham yaxshi insonlar. Kasal bo'lgan paytimda meni davolaganlar. Eshitdingmi? Sen bo'lsa uni rashk qilib yuribsan. Tushib qolaman. Uzr, men noto'g'ri tushunibman. Doim shunaqa noto'g'ri tushunib yurasan. Qo'yginda bu narsalarni xayolingdan chiqarib, ering bilan yarashib olgan, xo'pmi? Xo'p. O'zi sevgan inson rashk qiladi. Ayniqsa ayol kishi. Sizni tushunaman. Rahmat. Ana, yana ham yaxshi bo'ldi. Endi ko'ngling to'q bo'ladi. Yuringlar, biror joyda o'tiramiz. Xo'p, yuring. Xo'p, qani yuringlar. Endi bemalol aylangani boramiz. Ish bilan. Rostdanmi? Ulgura olmagandik. Ishxonamizdan bir oyga ta'til oldim. Voy, zo'r bo'pti-yu. Uncha yaxshi.